dasturimiz davom etadi shu kunlarda yurtimizda bo'lib turgan qozog'iston respublikasi bosh vaziri o'rinbosari boshchiligidagi delegatsiya mamlakatimizda tibbiyot sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar bilan tanishda davom etmoqda tashrifning navbatdagi kunida ham delegatsiya a'zolari ishtirokida qator uchrashuvlar tashkil etildi bu shunchaki innovatsiya vazirligi emas balki ilmlar innovatsiyasi markazi qozog'iston bosh vaziri o'rinbosari erali tugjanov innovatsion rivojlanish vazirligi binosini aylanishi chog'ida bu yerga ana shunday ta'rif berdi mehmon e'tirof etgancha bor hali foydalanishga topshirilganiga ko'p bo'lmasa-da, ushbu markaz salmoqli natijalarni bera boshladi shu urundagi ko'rgazmali innovatsion mahsulotlar startap loyihalari bunga isbot aqlli bank xizmati onlayn tarmoqlar loyihalari Cleanbox startapi qishloq xo'jaligi tibbiyotdagi innovatsiyalar mehmonlarda katta taassurot qoldirdi tomonlar o'zbekistonda koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar va bu borada hamkorlikni kuchaytirish masalasini ham muhokama qildilar innovatsion rivojlanish vaziri o'zbekiston xitoy hamkorligida amalga oshirilayotgan vaksinaning sinov jarayonlari haqida ma'lumot berdi xususan vazirlik huzuridagi ilg'or texnologiyalar markazi sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi virusologiya ilmiy tadqiqot instituti va xitoy farm kompaniyasi bilan uch tomonlama memorandum doirasidagi uchinchi faza sinovlarda mazkur vaksinaning xavfsizligi yuqori baholanganini qayd etdi delegatsiya rahbari qozog'iston tarafi innovatsiyalarni birga yaratishga tayyorligini bu borada mamlakatlarimiz ilmiy markazlari o'rtasida aloqalarni kuchaytirish ikki tomon uchun ham manfaatli bo'lishini qayd etdi